Assalomu alaykum, bormanglar. Assalomu alaykum Dilmurod aka, keling, xush kelibsiz. Bu o'sha Toshkentgacha davriga yetib borgan katyol shuda, ha? Xuddi o'zi. Bu o'sha gazda ham, elektrda ham, ko'mirda ham yonadigan xuddi shu bo'ladi. 50 kilo ko'mirni shuni ag'darib qo'yasiz, 2 sutka hech narsani o'ylamay maza qilib katyolda yoqaverasiz. Eng muhimi aka, siz gastrollarda yurasiz, Wi-Fi ga ulangan, siz safarda gastrolda, lekin telefon orqali bemalol uydagi katyolingizni ham boshqarsiz bo'laveradi. Bu zamonaviy aqlli katyol. Toshkentga dastavkasi qanday bo'ladi buni? 50% yo'l kira xizmatini kompaniya qoplaydi, 50% ni mijozni o'zi to'lab shopirda rozi qilib yuborsa bo'ldi. Unda ma'qul. 400 kvadratni egallaydigandan bitta yuklaysiz bo'lmasam. To'lovini qilamiz. Dilmurod aka, lekin ming bor uzr, agar hozir to'lov qilsangiz, 13-noyabrga chiqarib yetkazib beramiz ekan. 13-noyabr deyaptimi? Aldab ketmasmikin ishqilib? Tayyor turibdi-ku mana. Shuni berib olsa nima bo'lar ekan? To'g'ri Dilmurod aka, tayyor turibdi, lekin buyurtmalarimiz ko'p. Shuning uchun 13-noyabrda xudo xolasa qo'lingizda bo'ladi. Ichimda o'ylaganimni siz qayerdan bildingiz? Qalb yaqinda Nur Texnogrup katyollari qalblarni yaqinligi degani. Nur. Shunaqa.